Salamu aleyküm, Xorazm Online kanalı abunacıları sizler bilen yeni ömürde görüş turqallıqımdan xursat mən. Bugünkü videoda Xorazm'da dezinfeksiya işleri haqqıda keyin prezidentin taza fermanını eşitləniz mümkün başqa günlərəm var. Hazırsıyla ekranda görüb durğan gülləndə virusa karşı atılıb durğan işler örnek ağlı dərəcədə bolub durubdu. Yenəm şunda işlerden biri Bağat tümənində balinistasında dezinfeksiya tuneli işe düşübdü. Biz hazır dezinfeksiya tuneli motkanasını yaradır. Yəngi challenge yaradır. Prezident Şevkət Mirzayev taza çıkan fermanı işləyiniz mümkün. Bəlkim kimler üçündür yengilik. İkinci cəhan uruşu qatnaşçılarını rəğbətləndiriş torusudur. Özbekistan Respublikası Prezidentinin fermanı. Mamlakatimizda 9 may umum xalq bayramı xotira va qadrlash kuni o'tkazilishi shuningdek 2-chi jahon urushida halok bo'lganlar xotirasini abadiylashtirish bugun ham saflarimizda turib vatan obro' e'tiborini yuksaltirishga yoshlarni ma'naviy axloqiy jihatdan tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylarni e'zozlash hamda faşizm ustidan qozonilgan g'alabaning 75 yilligi nishonlanishi munosabati bilan urush qatnashchilari va nogironlarni moddiy rag'batlantirish maqsadida 1-2 jahon urushi qatnashchilari va nogironlariga 10 million so'm miqdorida bir yo'la pul mukofoti belgilansin. 2-chi mazkur farmonni bajarish bilan bog'liq bo'lgan sarf xarajatlar O'zbekiston Respublikasi Respublika byudjeti mablag'lari hisobidan amalga oshirilsin. 3-chi O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi Ichki ishlar vazirligi Davlat xavfsizlik xizmati Moliya vazirligi Markaziy bank, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari bilan birgalikda 2-chi jahon urushi qatnashchilari va nogironlariga ushbu pul mukofotining tantanali topshirilishini ta'minlasinlar. 4-chi. Mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Aripov va O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashi kotibi Mahmudov zimmasiga yuklansin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev.